Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz Namangan Yashil bozoriga kelganmiz. Namangan Yashil bozoridan bu yerda har xil душевой kabina narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Sotuvchi ukamiz o'tgan safar amakisi bilan birgalikda oluvdik. Hozir jiyanlar yonimda ekan. Birgalikda tanishtirib o'taveramiz. Narxlarni bilasan, Ha, hammasini? Hammasini bilaman. Bu birinchi turgani qancha narxi? 4 million so'm, 3 millionga beramiz. Ha, bu 4 million so'm, ha? Ha? 3,5 millionga beriladi. Bu ichki holatlari. Ha, shu bemalol ekran ostida telefon raqamiga telefon qilib ma'lumotini olsanglar bo'laveradi. Shu oynalari ko'rinmaydiganidan, ha? Buni Ha. Размер i nechiga nechi buni? Buni размер i 1ga 1. Ha, 1 metrga 1 metrligi Ha. 3 million so'mga beriladi. Ha. Keyingisi? Bunisi 3,5 million, 3 million so'm, 2 million 800 mingga beramiz. Ha, 2 million 800 ga beriladi. Buni ichki holatlari. Душевой kabina. 2 million 800 ming. Ya, buni размер ini bilasanmi? 90 ga 90. 90 ga 90 размер dagilari 2 million 800 ming so'm ekan. Ha, bu yerda мойка lar ham bor, ha? Bular ham sizlardanmi? Ha, bizdan hammasi. Bular Bu qanchadan? 400 ming so'm. Bunisi 450 ming so'm. 400 ming, 450 ming so'm, ha? Ha. Ha, bunisichi? Bunisi 5 million so'm kam bor. 5 million kam bor, ha? Ha. Ha, ichki holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Shu душевой kabina so'ragan obunachilarimiz uchun 5 million kami bor. Ha. Ha, размер i buni? Bu 1ga 90. 1ga 90 размер dagisi 5 million so'm kam bor. Ha, bu yerda xohlovchilar uchun раковина, unitaz, barcha narsalar topiladi. Ha. Ha, endi bu yoqdagisi nechiga nechi bu? Bu 1.20ga 80. 1.20ga 80. Narxi qancha? Narx 7 million so'm. Ha, 7 million so'm, ha, buniki? Ha. Narxi 7 million so'm ekan, do'stlar. Buni размер i nechi? Buni размер i 1.20ga 80. 1.20ga 80, ha? Ha. Buni holati yaxshi ekan. Holat zo'r. Ha, ichlarini ham ko'rib ko'rasizlar. Oynagi shu qoraytirilgan varianti. Keyingisi? Keyingisi bunisi 6 million so'm kam bor. 6 million kami bor. Ha. Размер i nechi buni? Размер i buniki ham shunaqa. 1.20ga 80. Ha, 1.20ga 80, 6 million so'm kam bor buni. Ha. Bu yerda har xil размер dagilari bor. Ha. Kelishsa o'zlari tanlab olib ketishaveradi. Buchi bu vanna? Buni hech so'rab ko'rilmagan endi. Sizlardanmi bu? Ha, biz Do'stlar, bu yoqda размер i katta so'raganlar uchun. Размер nechi buni? Buniki размер i 2ga 2. Ha, 2 metrga 2 metr, 2 metr, ha? Ha. Narxi qancha buni? Narxi buniki ham 7 million so'm. Ha, 7 million so'm kam Kami bor, ha, bor, buni, ha. ha? Kelishtirib beriladi. Ha, endi bu yoqda har xil размер dagilari bor. Ha, o'zlari kelib, ma'qul kelganini olib ketishaveradi, ha? Ha. Tog'ay nomer nechi edi? 50 50lik 0 053 053 50 05. 50 05 raqamlariga telefon qilsanglar, bu yerdagi barcha душевой kabina narxlari bilan video davomida berolmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol olishinglar mumkin, do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.